75 000 dollarga mana shu xonadonni sizlar. 75 000. Xo'p, mana bunaqa qilamiz, keling. Mana shu xonadonni 65 mingga qo'yaman, Dondoska o'ynab tur, agar siz yutsam. Agar yutqiz yutsam, 75 ming qo'yasiz. Bo'ldi, keling, Dondoska o'ynaymiz. Don Don. Mayli. Ha. Siz. Yo'q. E. Ha, keyin yutqizdilar, 65 mingga mana shu xonadonni qo'yaveramiz. Eng qiziq xonasichi 5 ta xona плюс oshxona плюс подвал плюс холл bo'ladi. Mana buni qaranglar. Hozir полный обзор ini qilib beraman. O'ng tomonimizda zal bo'ladi, ko'rishingiz mumkin. Ani rang boru, betek ranglarini bilsanglar, juda sifatli. Ani свет ga qarab turib rangi o'zgaradi. Bu zal bo'ladi, ko'rishingiz mumkin. Hop, to'rga o'tganimizda санузел imiz, ko'rishingiz mumkin. Chiroyli qilib qo'yilgan. Под ключ holati topshiriladi sizlarga. Har bitta xonasi o'zining oynasiga ega bo'ladi. Juda chiroyli, ranglari ham. Hop, bu yoqda санузел imiz, ko'rishingiz mumkin. U спальни ni o'zini санузел i bo'ladi. Mana buni qaranglar. Juda chiroyli chiqqan, ranglari ham. Eshiklarni sifatlisidan ishlab chiqarilgan. Mana bu yerda bitta детский miz bo'ladi. Hop, bu yoqdan kirganmiz. Mana buni qaranglar, tagilar juda chiroyli chiqqanda. Bu yoqda bitta детский miz bo'ladi. Bu yoqda кухня miz katta qilingan. Mana bularni ham yaxshilari ishlatilganda ko'ryapsizlar qalinligini. Gap yo'q, lekin bor холл imiz полный travertin bo'ladi. Dekorga tuzib qo'ydim-da. Mana bu yoqda travertin qilib qo'yilgan. Xudo xohlasa, sizlar kelguncha burchakka ikki mana tepadagilar ham полный bitirib beriladi. Bu xonadonni sizlarga 65 ming dollarga beraveramiz. Hop, lokatsiya keladigan bo'lsa, Yengitoshmi postidan примерно bir 8-9 kilometr kirganimizda To'labeda joylashgan. To'labek oq masjiddan o'tishimiz bilan katta ko'chadan примерно 100 metr kirganda joylashgan. Kimga qiziqsa, mana shu pastdagi nomerga telefon qilib 65 ming dollarga baraka qilib yuborsanglar bo'ladi. Doda dardi.